Toshkent, Krasnodar yo'nalishlariga ketmoqchi bo'lsanglar, Toshkent, Volgograd, Toshkent, Rostov, Toshkent, Saratov, Toshkent, Krasnodar, Krasnodardan Sochi, Mariupol, Gelenjik, Novorossiysk yo'nalishlariga bemalol telefon qilib batafsil ma'lumotlar olishinglar mumkin. Biz reyslarimiz Qo'yliq va Vodiy Andijonda Pitayda joylashgan. Avtobusimiz mana, Qo'yliqdan chiqqan avtobusimiz mana таможня ga yaqinlashib qoldi. Bemalol ketib, kelib ketishinglar mumkin, aziz yurtdoshlar. Tanlovda adashmanglar. Endi esa mana davlat tarafidan qo'yilgan avtobuslarimiz haftada 2 marta, seshanba va juma kuni Toshkent, Krasnodar va Krasnodar, Toshkent yo'nalishlariga kelib ketishinglar mumkin. Avtobus ish holatida, зарядка установка, hamma sharoitiga ega, monitorlari bor. O'zbekistonni ichida ketib boryapmiz. Qoplonbek таможня ga 10 kilometr, Qoplonbek таможня ga yetdi. Eleksdan, Kelesdan o'tib ketyapmiz. Telefon qilinglar, barcha yo'nalishlarimiz Toshkentdan Moskvaga, Moskvadan Toshkentga. Toshkentdan Krasnodarga, Krasnodardan Toshkentga kelar. Sog' bo'lasizlar.